Man qizil bayroqman. Nimasiz? Qizil bayroq? Qanaqa bo'ladi u? To'ydan keyin alohida yashaymiz. Keyin 5-6 yildan keyin agar undayam man xohlasam, farzandli bo'lamiz. Tuqqanimdan keyin bolaga o'zim qaramayman. Iye. Kim qaraydi unda? Enaga. Enaga? Figuramni восстановить qilib olishim kerak. Oo. Agar shu shartlarimga ko'nsangiz, man to'yga roziman. Chunki qizil bayroqman. Shunaqa deng? Gap yo'q. Agar sizni ham shartlaringiz bo'lsa, qani gapiring. Singlim, bilasizmi? Man ola bo'la bayroqman. A? To'ydan keyin bir emas, ikki emas, uchta o'ynashim bo'ladi. Keyin farzandli bo'lishim mumkin. Unda ham man xohlasam. Farzandli bo'lganimdan keyin mani bo'ynimda bo'lmaydi uni tarbiyalash. 5-6 yildan keyin tashlab ham ketishim mumkin. Umuman xabar olmayman. Chunki man kayfga beriladigan odatim bor. Ora-orada ichaman, chakaman. Ichganimda o'zimda bo'lmasligim mumkin. Kimdan alamim olishni bilmasdan to'g'ri uyga boraman deb quloq ostiga bittani beraman. Nima? Ola bo'la bayroqman. Sal g'alati. Agar shu shartlarimga rozi bo'lsangiz, qizil bayroq, ola bo'la bayroq. Идеальный oila bo'lamiz. Hech qachon. Tuya hammam orzu qildi-yu. Ko'rdingizmi? O'zingizga ham yoqmadi. Singlim, agar siz rostakasim erkakka turmushga chiqish xohlayotgan bo'lsangiz, qo'lingizdagi bayroqni tashlab yuboring. Sababi kelajak avlod, farzandlarni tarbiyasi onalarni qo'lida bo'ladi. Agar qo'lingizda qizil bayroq bo'lsa, ertaga farzandlarimiz yurt uchun, jamiyat uchun oq bayroq ko'tarib chiqadi. Bizni yurtga haqiqiy mard o'g'lonlar yarashadi. Xullas, to'g'ri kelmadingiz. Menga ruxsat. Тоже мне.